Chinoz tumani, Eshonobod qishlog'i. Eshonobod madaniyat markazining ochilishiga tayyorgarlik boshlandi, xudo xolasa. Mana bular hozir Olmaliq madaniyat markazidan kelishgan yoshlarimiz. Ushbu markaz ochilishida asosiy rol ijod etadigan bolalar. Mana bu yerda mahalla markazi, nariyoqda bog'lar tashkil etilgan, maktablar, bog'chalar, ishlab chiqarish korxonalari bu qishloqda. Hozir markaz to'g'risida qisqacha nima ichkarilarni olib ko'rsatamiz, xos. Mana hozir ichkari saroyi ichi bemalol tanishishingiz mumkin. Hamma sharoitlar qilingan, gap so'z yo'q. Haqiqatda zo'r. Xudo xolisa to'liq ma'lumotlarni joylab boramiz yana.